O'zbekistonda ta'limni rivojlantirish uchun qilinishi lozim bo'lgan islohotlardan uchtasi qaysi? Nima deb o'ylaysiz? Masalan, men aytayapsiz, ta'lim sohasida ishlagan bo'lardim deb. Masalan, nima uchta ish qilinishi kerak deb hisoblaysiz ta'limni birinchi o'rinda? Birinchi o'rinda buni albatta hozir har birta aytib turgan gapimi tagida katta iqtisodiy boshqa muammolar bo'lib turgan bo'lishi mumkindir. Buni bilaman, lekin nima bo'lganda ideal holat bo'lardi degan savolga javob beray. Birinchi bo'lib, ya'ni xalq uchun, hozirgi bizdagi xalq uchun qurbi yetar darajadagi, o'qishga qurbi yetadigan darajada universitetlarni ochish va bu universitetlarni viloyatlarda ochish. Oxford Amerikani Angliyaning poytaxtida joylashganmi? Kechirasiz, Angliyaning poytaxti London, Oxfordda joylashgan. Harvard yoki MIT qaysi shtatda? Washingtondami? Washingtonda Georgetown, o'zidan boshqa normal universitet yo'q. Qayerda? Bostonda joylashgan. Massachusettsda, Cambridgeda. UCI Berkeley eng katta unaqangilardan. Yoki shu University of California. John Hopkins meditsina sohasida qayerda joylashgan? Baltimore'da joylashgan, Maryland poytaxtmi? Bular eski universitetlar. Bizda endi ilgari yo'q, sovetlar qilgan shu ishni. Hamma narsani Toshkentda qilib. Men buni Toshkentda ham yo'q. Nechta ayollarimiz farzandini o'zini yuborishni xohlamaydi Toshkentga. Bitta o'qishini. Konservativ xalqmiz biz. Bu Amerikada ham shunaqa, ya'ni Kanzasda yetishgan qiz Kanzasda o'qishdi, ota-onasi qo'yib beradi ko'p joyda. Ya'ni bunaqangi oilalar juda ko'p Amerikada. Qo'qonda IT yo'nalishi bo'yicha emas. Xo'p, mayli, Qo'qonda Qo'qon universiteti ochildi hozir. Lekin siz Jizzaxda IT yo'nalishi bo'yicha o'qimoqchisiz, qayerda o'qiysiz? Toshkentga kelasiz. Toshkentga kelasiz. Hamma yo'q Toshkentga kelish kerak. Ya'ni ta'limni biz odamlarga infratuzilmaviy ravishda qurbi yetarli darajada qilib qo'yishimiz kerak. O'zini viloyatida kishini. Endi yaxshi, Toshkentdagi universitetlar ba'zilar filiallarini ochyapti, masalan. Turin ochgan, deyishmasam, Tatu ochgan o'zini filiallarini bir ikkita viloyatlarda. Bu yaxshi. Ikkinchi qiladigan ishim maktablarni brendlashtirardik. Maktablarda reytingi e'lon qilinishi kerak va shunga qarab harakat bo'lish kerak. Hozir reyting e'lon qilingan, lekin bu qog'ozdagi narsalarda ko'p narsa. Universitetlarda deylik, universitetlarda. Shuning uchun ya'ni men shu universitet Narxozda o'qiyman. Ya'ni Narxoz bilan Moliyani bir-biriga raqobatini ko'rmaysiz siz. Umuman ko'rmaysiz talabalarning o'rtasida. Yale bilan Harvardni solishtiring studentlarni. Bir-birini otgani o'qi yo'q ta'lim sohasida. Professorni bittasi unaqangi ilmiy izlanish qilib desa, shu Yale'da bo'lsa bo'lmasmidi deydi. Nimaga anaqada Harvarddan qiladi deydi. Universitetlarda o'zini ichida raqobat bor. Bizda qatta raqobat bor, arxitekturani nima tekstilni bilan raqobat qiladimi? Qiladi, KVNda raqobat qiladi bular. Osha qatta raqobat qiladi. Raqobat KVNda bor-da. Raqobat KVNda bo'ladi. Keyin o'sha million dizayn bo'lib, yo'q, raqobat bo'lgan soha rivojlanyapti. Mana qiziqchilik rivojlanyapti-yu bizda. Bittasi KVN bo'lib dizayn bo'ladi, ikkinchisi million bo'ladi, uchinchisi yana bir nima bravo bo'ladi, boshqa rivojlanyapti shu soha. Chunki raqobat bor. Yoki bir hali shov-shuvli maqola o'qidingizmi kunuzda? Milliy universitet talabasi matematikadan bo'lgan ilmiy izlanishda mana unaqangi nimani arxitektura universitet talabasini sudga berdi. Uni g'oyasi bo'lganligi uchun degan. Aka, boshni qotirmang deydi. Osmondagi bolalar. Osmondagi bolalar.